Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Arzon savdo kanaliga xush kelibsiz. Kanalimiz yangi bo'lsangiz obuna bo'lish mumkin. Bizning kanalda Farg'ona viloyati Qo'qon shahridan do'stlar bunaqangi chiroyli ayak kiyimlar sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Bu o'sha ishlab chiqarish O'zbekistondagi. Sizlarni hozir shu yerda narxi bilan barchasini tanishtirib o'tamiz. Zakaz bermoqchi bo'lganlar uchun ekran qirog'ida nomer, telefon bemalol zakazni bera olasiz. Aytgan joydanga chiqarib berib turilaveradi. Shunaqangi chiroyli narsalar mana ko'rishlaring mumkin. Ekranda qaraydi Telegram guruhimiz o'tyapti. O'shanga mutobiq bo'lib qo'ysalaring, ona vaqtdan narsa barcha narsalar xarid qilishlaring mumkin do'stlar. Bo'lmasa biz videoni boshlaymiz. Bitta like bilan do'stlar kanalni qo'llab-quvvatlayverasizlar. Hammaga rahmat. Like bosganlarga do'stlar. Bo'lmasa biz videoni boshladik. Qayerdan boshlaydigan bo'lsam, hozir ishda boshlayman. Mashtani. Mashtani. Bular naq tushgan naq, biz ketgan naq. Ha, hozir ketib ketyaptim bular. 5000 dan 10 minggacha tushgan naqlar. Aha. Xo'sh. Razmerlar O'zbekistondagi asosan 36 40 yuradi. 36 dan 40 gacha ha, nima bo'ladi? 5 tali bo'ladi. 5 talida. Bulardagi nimasi ham razmerga yaxshi yaxshi tushadi. Aha, tushunarli. Bu kichkina balamer emas. Aha. Bu ichi yumshoq qilib, chiroyli qilib qilingan ekan mana. Bemalol zakazni bera olasiz. 36 40 hammasi mana rasvetkalarni bir ko'rsatib o'tib ketamiz bo'ldi. Kimga ma'qul kelsa shunday screenshot qilasizlar. Telefon ekrandagi nomerga jo'natasizlar. Menga mana shundan kerak desalaring bo'ldi. O'sha narsani chiqarib yuborasiz sizlarga. Xuddi mana shu aytgan narxlarimizda. Razmer 36-40 narximizga aytib ketaveramiz. Narximiz 55 ming so'm. Qaysi biri? Ikki qator mana. Ikki qator boshlanyapti, ketyapti mana shunaqa. Ha, bo'ldi. Mana shunday qilib ko'rsatay. Kimga ma'qul kelsa screenshot qilib olyapsizlar. Mana to'xtayapman hozir. Mana yana 55 ming so'm. Zo'r narsa. Aha. Mana shuni ham ekka qo'ysak ham masalan, rasa mana shunday bo'lar ekanda. Mana 55 ming so'mning hammasi standart razmerda 36-40 narxlari zo'r. Mana ko'ryapsizlar. Katta ko'rsatib o'tiramiz bularni. Ma'qul kelganlarga zakaz beraveramiz. Qottasi uzuni hammasi shu skidkan narxida ketayotgan narxi tushdi. 5 ming so'm, 10 ming so'm tushdi deyishdi. Screenshot qilgan bo'lsalaring bo'ldi. Aytaman, men shunday qilaman. Standart hammasi 55 ming so'mdan tanlab olish kerak. Mana shu yerda hozir mana shu ikki qator ko'rsatganimiz mana shular hammasi. Mana bunda ham ko'rdik. Razmer 36 qadar do'stlar, zakazni bera olasiz ekranda qirg'og'ida nomer. Endi yana qaysilarimiz? Bular ko'rsatib o'raylar, bularni. Mana shularmi? Bular bir xil narxdan bular. Bular endi 2 ming so'm farq qiladi bir-biridan narxi. Aha. O'rtasini aytilar ekanda masalan mana shu. Aha. Bularimiz mana bular 36 dan 40 gacha 5 tali bular 36 dan malina sveti zo'r kelib turgan svetlardan bularimiz 62 ming so'm mana shu 62 ming so'mdan bular shu svetlari bor hozir razmeri 36 40 36 40 mana ko'rishlaring mumkin keyin mana poshnalilari bor mana bular bularni ko'rishlaring mumkin yuqorilari hamma to'rt xil sveti bor mana hozir sarmona boshqachasi bor bularimiz juda yaxshi narsa bular ham do'stlar shu 36-40 bo'ladi hurmatli obunachilar zakazlarni bera olasizlar kimga ma'qul kelsa oyoq kiyimlar aytgan joylarga chiqarib berib turamiz narximiz 60 ming so'm bular 60 ming so'm bu 62 ming ekan 60 ming so'm bular 62 ming so'm mana shunday qilib turaylik 60 ming so'mligi bular mana bular 62 ming so'mdan qaysi biri ma'qul desa shunday galaksiya qilasiz screenshot qilasiz mana nomerga shu ekrandagi nomerga jo'natasizlar endi yana qayerda bir xil narxlar bularni ko'rsatib o'raylarmi bo'ldi tushunarli mana ko'ringlarchi hosh buni ham rasvetkasi o'zi 6 xil mana shu o'zi rasvetka turibdi 5 xil ekan 5 xil mana u bilan buni ham farqi bor ekan rangi xo'sh 36-40 razmerda manosi ham bor ekan bularimiz 36-40 o'zbekistonniki yana qaytarib o'tamiz narxi qanaqa bularni bularimiz 64 ming 64 ming so'mdan bularimiz ko'rsatib o'tiramiz 64 ming so'mdan zakazlar bera olasizlar o'tgan joylarga chiqarib berib turinglar bularimizchi manada bularimiz bular ham bir xil narxda kelyapti bular ham bundan boshqacharoq ha o'tiveraman o'zlarini mana shu ham yaxshi narsa ekan
Juda chiroyli. Ulardan shuni ham taqib beraman. 40 xiltali. 64 mingdan boshidan boshlab oxirigacha ketaveraman. Shu qator fonni 64 mingdan hisoblanadi. 64 ming so'mda mana. Mana chiroyli, mana ular ham yaxshi chiqarilgan ekan. Zo'r ekan. 36 razmer. 64 ming so'mda hammasi mana shular. Hali oyoq kiyimda ishlaganimiz ishlaymiz baliga. Mana bu kelaydi qilibman bundan keyin. 64 ming so'm. Hurmatli obunachilar. Zakazlar bera olasiz. Menga bilinmay yaqin olib kelgan edim. Kelebas mı? Qadoshdi. Qadoshdi qidimi? Seriyona. Seriyona hali ketibdi mana. 64 ming so'm 36 xil qilasizmi? A tepadagilar. Tepadagilar shunday. Tepadagi ham polnisi 64 ming-a. Bo'lmasa mana shunday qilib turaylik. Mana screenshot qilib olasizlar. Qaysi biri ma'qul kelsa 36 40 64 ming so'm. Hammasi. Mana shulardan bir ko'rsataylik. Aman yengil, to'g'risi ancha yengil. Manalar ham oddiyroq ekan, juda chiroyli ekan. Mana shu yaxshi narsa ekan. Qadojlari ham yumshoq ekan. 64 ming so'mdan ketyapti. Screenshot qilib olasizlar. Bemalol screenshot qilib zakazlarni bera olasizlar. Mana ayiqchasi bor ekan. 64 ming so'm bular hammasi 64 ming so'm. Mana hammasini ko'rsatib o'tib tanishtirib, kimga ma'qul kelsa zakaz bera olasizlar. Ancha asartiman. Nasper darajasi ham bor, arzon ham qimmat ham. Eng arzoni shu 55 ming so'mdan boshlanar ekan. Mana shular, mana shu qator. Bulardan shu 5-10 ming tushib qo'ydi pachkasidan deysizmi? Va bir qanna, bir pachkasidan 5 mingdan tushirgan taqdirda ham 25 ming bir pachkadan foyda bo'ladi. Zakazlar bersalaring, natijalarga chiqarib beradilar. Barchaga rahmat. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Ekranni qirg'oqdan o'ynay, zakazlar bera olasizlar, do'stlar.